Xullas, menman. Короче, do'stlar, bugungi videomizda biz hech narsa olmaymiz. Shunchaki maktabga borib kelamiz. Hop, eshikni yopib oldim, do'stlar, yaxshi. Xo'p, maktabga ham yetib boramiz. Buncha chiroyli uylarni kim umrida ko'rgan? Bu uylarni hech kim olmagan. Chunki faqatgina 20% odam yashaydi xolos. Qolgan 80%da hech kim olmagan. Chunki hech kim unaqa uylarni sotib olishga puli yetmaydi, do'stlar. Короче, soat 9:30, 10 bo'libdi xullas. Ikkinchi soat tasviriy san'at edi, shuning uchun tasviriy san'atga kiryapman, do'stlar. Yaxshi, xo'p. Yetib borishimiz kerak biz tezroq. Xo'p, soat 9:30 bo'lgan. Men uxladim, mazza qilib yoki dars qildim. Xullas, qaysi birini bilmadim. Hozir, do'stlar, men maktab ham kirib bormoqdaman. Xo'p, yaxshi. O, qorovul, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Voy, o'zgarib qolibdiman. Okey, do'stlar, xonaga kirib olamiz endi. So'ng bo'ldi. Taq, taq, taq. Assalomu alaykum, ustoz. Kirsam maylimi? Ustoz. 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 Sen keldingmi? Soat necha bo'ldi? 9:30. Nega? Chiroyga o'tir, hozir sen bilan gaplashaman. Xo'p. Yaxshi, qandaysan? Xo'p, baxtga. Nimaga yarabsan senlar? Menga qarashmayaptin ham. Qarama, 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 sen yaramas, крыса ham. Xo'p, do'stlar, yana yetib. Ha, ey, tasvir san'ati bormi? Yo, domla qo'li kesibdi. Ajab bo'libdi-da. Hozir kel bu yoqqa. Borsamki, bormasamki, boraman. Kel bu yoqqa deyapman. Kel bu yoqqa, nima o'ynatyapsan meni? Senga maymun o'ynatyapmanmi? Kel bu yoqqa. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Hadi. Uyga vazifa yoki rasm daftari. Rasm daftari va uyga vazifa yo'q. O'zi senga hozir nima deyishimni hozir o'ylab oladi. O, sen. Yozdingmi hech bo'lmasa ingliz tilida yoki biologiyada? Yo, yozmadim. Bunda chiqib ket xonadan, mana sinfda. Hech kelma. Kelaman. Hech kelma deb yaramas. Hop. Zerikib ketdim shu maktabdan. Nahot so'kishgan soat. Darsdan emas, yana so'kishadi. Hamma narsa so'kishaveradi, so'kishaveradi, jonga tegadi. Okey, do'stlar, endi uyga borib uxlayman men, короче. Uyga borib, xurrakni otib uxlayman, do'stlar. Okey, xurrakni otib uxlayman. Uyga borib bir maza qilib uxlab olsam, yana uyqumni davom ettiraman, do'stlar. Xo'p. Maktabim, golem, golem, Minecraft parodiya. Minecraft, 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 Minecraft. Zo'r o'yinda, do'stlar, men shaxsan telefonda o'ynaman. Axir telefonim yo'q. Hech do'stlarimni eshitganman, qishloq do'stlarim. Assalomu alaykum, bog'bon. Yaxshimisiz? Voy, yaxshiman. Sen nechiga kirding? Yaxshiman. Biz ko'p qo'shib olamiz, hop. Yopib qo'yamiz. Endi, do'stlar, maza qilib uxlayman. Do'stlar, yomon qo'rqib ketdim. Nima bo'ldi bu? Toza. Toza. Yomon qo'rqinchli ham, shunaqa ham qo'rqinchli tush bo'ladim, do'stlar, yo'q. Ha, uyda chiroyliligini yomon qo'rqib ketdim. Nima uyda yashashni kim orzu qilmagan, do'stlar? Kattagina shinaligini uyni. What the? Bu nima bo'ldi? What the? What? Bro, what are you talking about, man? What the, do'stlar, nima bo'ldi bu? Hoy, sen nimadir ko'rasanmi? Yo'q, hech narsa ko'rgan emas, chunki men yerga qaramayman. Yaxshi, bobong, yerga qaramaysanmi sen? Ha, men yerga qaramayman, chunki men yerga qaramadim kichkinaligimda. Yaxshi, ular yerga qarab, u yerga qaramas ekan. Okey. Yerga qaramasang ketaver. Do'stlar, u yerga qaramas, chunki uni topolmadi. Yaxshi. Bor, tushib ket. Hop. Tushaylikchi. Oppa. Hoppa. Oh my God. Do'stlar, yomon qo'rqib ketyapman. Yomon qo'rqinchli narsa umrimda ko'rmagandim. Oppa. Qor kurakan, oppa. Xo'p, nega kalish kerak ekan? What the? Emotional damage. 2,000 years later. 1 hour later. A few moments later. A few minutes later. 1 hour later. 2 hours later. 10 seconds later. The next day. A little longer than a few minutes later. 2 weeks later. 3 hours later. The next day. Mana yetga man keldim, do'stlar. Endi ochaman, hoppa. Yana what? Yana tuzog'i. Nima bo'ldi bu? That's true. I'm doomed. Oson ekan joylarga bu yerda o'tishni bilaman, hoppa. Yana xoli ketdi. Yana o'tish kerak, hop. Okey. Hoppa. O'tib oldi ekan, do'stlar, mana. What the? Do'stlar, bu yer qayer bo'ldi? Tushimdagi joymi, tushunmadim. Sizlarga yomon qo'rqinchli joyga. Do'stlar, ana men boyman. Boyman, do'stlar, boyman. O, maza. Boyman. Boyman, do'stlar. Bu yerdan tezroq oltinlarni, olmoslarni quyon qilish kerak. Bo'lmasa o'zlariga yo'q ketishadi. Hoppa. Oltinlarni quyon qilish kerak. Hoppa. Hop, ikkisi oltin ekan. Ha, yo'q. Ketamiz. Hop. Endi bu yerdan bloklar orqali o'tamiz. Bloklar orqali o'tamiz. Hop, hop, hop. Yaxshi, do'stlar, qani ketdik. Mazza qilyapman, do'stlar. Men endi boyman, do'stlar. Endi bularni nimaga sarflasam ekan? Nimaga sarflasam ekan bu pullarni? Hoppa, yetib ham keldik. Doimo ichgandan yotaverishmaydigan narsa bo'lmaydi. Yaxshi. Yo'l bekitib qo'ysak. Hop. Bekitib qo'yamiz, okey. Yaxshi, do'stlar. Endi esa xullas. What the? Quyum olib chiqaman. What the? Ha. Endi tozalovchi qilmoqchi edi. Qanaqa tozalovchi? Shamolda ketgan bo'lsa kerak. Do'stlar, endi men narsalar xullas hamma narsaga ham boraman. Do'stlar, endi men boyman. He he he. Do'stlar, keyingi video chiqishini xohlasangiz kanalga like bosib, kanalga obuna bo'ling. Keyingi video tezroq chiqarishimda. Hammaga do'stlar, hammaga xayr deb qolaman, keyingi videolarda ko'rishguncha.